İctimoiy tarmoqlarda Namangan viloyatining Kosonsoy tumani yirtkon suv ombori tashqi to'g'on ostidan suv sizib chiqayotgani haqida xabarlar tarqaldi. Namangandagi muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov suv omborida bo'lib holatni o'rgandi va viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlaridan izoh oldi. Kosonsoy tumanidagi yirtkon suv ombori 1991-yilda barpo etilgan. Inshootning ikkinchi bosqich qurilishi 2017-yilda boshlanib, 2019-yilda oxiriga yetkazilgan. 20 million kub metr suv sig'imiga mo'ljallangan suv omborida o'sha yillari suv kamligi bo'yicha sinov ishlari oxiriga yetkazilmagan. Joriy yilning seryog'in kelishi bu yerda suv to'plash imkonini bergan va bosqichma-bosqich sinov tariqasi suv to'planayotgan edi. Joriy yilning 13-iyun kuni kech soat 19:00larda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga suv ombori tashqi to'g'ondan suv sizib chiqayotgani haqidagi xabar kelib tushdi. Holatni bartaraf etish maqsadida tegishli tashkilot vakillari bilan birgalikda o'rganishga chiqildi. 2019-yildan 2022-yilgacha bega suv to'planish imkoniyati bo'lmagan, kelgan suv tranzit holatda chiqazilib, qishloq xo'jaligi aholiga yetkazib berilgan. 2022-yil bu yil suv yaxshiligi sababli yog'ingarchilik ko'p bo'ldi. Shuni etap-etap sinash maqsadida 1-2 million, 2-3 million o'sha etap-etap ko'tarib turib 3 million 600 ga olib chiqilgandi. Platinani mana ko'rib turibsizlar. Mana shu qismida bir 25-30 metr joyda namlanish paydo bo'ldi. Favqulodda vaziyatlar, hamma tashkilotlar, suv omborlaridan foydalanish boshqarmasi mutaxassislari kelib holatni o'rganib, kirishi to'xtatilgan. Suv ombori suvi 3 kun 4 kunning ichida chiqazilib, keyin mutaxassislar bilan maslahatlashgan holatda mana bu yerni nima qilish kerak, platinada qanaqa ishlar o'tkazish kerak, o'sha jarayonlarni tuzatib, ikkinchi etap suv qamashishi xudo xolisi boshlaymiz. Aniqlanishda suv omboridagi to'g'onning ikkita yerli joyidan sekundiga 5 va 10 litrdan suv sizib chiqqan. Holat 13-iyun kuni 19:00dan boshlangan. Suv sizib chiqishini to'xtatish maqsadida Kosonsoy suv omboridan yirtkon suv omboriga suv tashlash to'xtatilgan. Hamda yirtkon suv omboridan Kalbulo va Musar kanallariga suv chiqarish 4 metr sekundigacha oshirilgan. Suv to'la chiqarilgach mutaxassislar va quruvchilar ishga kirishadilar. Platinada inyeksiya ishlari o'tkazilib, muammo bartaraf etiladi. Ma'lumot kelib tushgandan keyin zudlik bilan voqea joyiga viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i boshchiligida ishchi guruh yetib chiqdi. Aniqlangan holat bo'yicha o'rganishlarni amalga oshirildi. Ijtimoiy tarmoqlarda ayrim bu sohani tushunmaydigan, soha vakillari bo'lmagan, umuman chetdan boshqa soha vakillari tomonidan har xil fikrlar bildirilmoqda. Xalqimizga, aholiga shu narsani aytib o'tmoqchimanki, hech qanday bir xavotirga o'rin yo'q. Hozirgi vaqtda bu yerda hech qanday bir vizual ko'rinadigan ochiq darajada yorilish yoki darz ketish yoki dambani bir yorilish holati yo'q. Eslatib o'tamiz, suv omborining sig'im quvvati 20 million kub metr. Bu vegetatsiya davrida 2,5 ming gektar maydondagi qishloq xo'jalik ekinlarini sug'orish imkoniyatini beradi. Hozirda ushbu suv omborida vaziyatni kuzatib borish va ishlarni nazorat qilish maqsadida tegishli mutaxassislardan iborat tunu kun kuzatuv posti tashkil etilgan. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, Yoshlar.